Bu darsimizda esa mukammalroq jadval bilan ishlaymiz. Word dasturiga kiramiz. Xuddi shunga o'xshash jadval yaratib olamiz. Baholar degan jadval yaratamiz. Demak, qaranglar. Tartib raqami, ism familiyasi, fani, baholari va yakuni 5 ta. 5 ta yasab olaylik. 5 ta satr. 3 ta ustun bo'ldi. Mana shu kerak bizga bo'ldi. Endi bunga tartib raqamini yozamiz. Tartib raqamini yozdik. Bunga familiyasi va ismi. Fani. Bahosi yoki baholari. Yakuniy bahosi. Endi shuni to'g'rilab olamiz o'zimizga. Buni sal kichikroq qilamiz. Familiyasini sal kattaroq qilamiz. Fanini ham fani bo'ladi. Baholarni ozgina katta qilamiz. Yakunini kichkina qilib qo'ysak ham bo'ladi. Mana kichikroq qilib. Yakuni uncha muhim emas, kichikroq qo'yamiz. Mana baholarni kattaroq qo'yamiz ozgina. Bo'ldi. Endi hamma yozuvimizni o'rtaga o'tkazib qo'yamiz. Maketga o'tib o'rtaga o'tkazamiz. Buni qalin qilib qo'yamiz. Endi maytga yozamiz. 1 2 3. Endi familiyasi. Shunchaki namuna asosida bo'lib ketadi bular. Men boshqa ism yozmayman. Kurslar.uz yoki bo'lmasam IT kurslar.uz bo'ldi. Maytda fanini ham qandaydir boshqacha qilishimiz kerak. Fani baholariga birinchi oy, ikkinchi oy shunday bo'lib ketadi-da fani. Matematika. Endi mana shu yerga o'zimiz chizishimiz kerak bo'ladi. Maketga o'tamiz. Narsatga kiramiz. Mana shu yerda sal kattartirib olishimiz kerak. Maytdan bitta tomonga chizamiz. Mana yerdan esa bunaqasiga chizamiz. Mana shunday o'zlarining moslab men hozir har xil chizyapman, orasidagi masofaga uncha qaraganim yo'q. Mana shuni ham chizib olasizlar. Mana. Endi bu masofalarni o'zimiz maytdan moslab olsak bo'ladi. Mana bemalol. Buni hech qanday qiyin joyi yo'q. Bir marta xato qilib qo'yishdan o'ylamashlaring mumkin, chunki buni moslasa bo'ladi. Mana. Oxirgisi bir-biriga o'xshamay qolibdi. Buni elastik bilan tanlab mana o'chiramiz. Endi narsaga kirib mana belgilab qo'yamiz. Bo'ldi. Oxiri qaytdik. Bu o'xshamay qoldi. Mana o'xshadi endi. Mana bu joyga birinchi chorak. Mana bunga xuddi mana shuni kopiya qilib qo'yaylik. Bo'ldi. Mana kopiya qilib qo'yaylik. Bo'ldi bu. Endi buni qalinligini o'chiramiz. Yozuvni sal kichikroq qilamiz. Bunikini maketga kiramiz. Направленияni to'g'rilab qo'yamiz. Mana shunday qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Mana bu joyda esa maytdan ham qilsang bo'ladi yoki maytdan o'zidan ham qilsang bo'ladi. Sal kattaroq qo'yamiz. Mana buni esa kichikroq qilib qo'yamiz. Kichkina qilsak bo'lmaydi, mana bunday qilamiz. Bo'ldi, xuddi shunday qilib sizlar ham o'zlaringizga mos qilib jadval yaratsangiz bo'ladi. Mana buni bunday qilib qo'ysang bo'ladi. Mana yakunida maytga emas. Maytni joy qolib ketdi, to'g'rimi? Narsat qilib qo'yib, mana shu yerda o'rtadan bo'lib maytga yakunida o'tkazib qo'yishlaring bo'ladi bemalol. Bo'ldi. Xuddi sizlar ham shunday qilib jadval tuzib chiqsalaring bo'ladi. O'zlaringizga mos qilib sizlarga o'rgatdim, narsat qilishni o'rgatdim, lastikni o'chirib tashlashni o'rgatdim, qolgan joylarini jadvalda o'zlaringizga qo'shib olishlarni o'rgatdim.